farzand ko'rmaganimiz uchun shu bolani asrab oldim. Chiqib ketishim bilan bu yerdan qorayni o'chir. Yo'qol bu yerdan. Biror nima deng? Nega menga gapirmayapsiz? Hech bo'lmasa, yuzlaringga qarang. Qaragin, dadang senga muzqaymoq olib keldi. Kerakmas! Qo'lingni tort, yo'qol! Voy dadasi! Dada, noto'g'ri tushunyapsan. Qizini kecha oqshom to'y minbarida joni uzildi. Nima? Sitora niya? Sitora? Ey bolam. To'y ortidan aza kelib qolmasin deb duo qilishlarini ham hikmati bor ekan. Ko'ngil so'rashga kirgin bolam. Kızını keçe akşam tuy minbarı da canı uzuruptu. Nima? Sitora niye? Sitora? Joy cennette bulsun. Ey bolam. Odam kaçan, kay vaxta gitişini fakat yaratken ilgen bilerken. Yaxşı iş bu maptada. Mayla. Öyle bir sıkılıp yürmeyin ona can. Ben özüm köyünü sorup çıkamam. Siz özünüz nasıl rengi, hop? Muhabbatingiz qanotlarim oyijon. Allohimga omonatsizlar, xo'p. Mayli onajon, endi bir duo qiling. Biz ketaylik. Mayli bola. Ilohim yo'lingiz ochiq bo'lsin, bexatar bo'lsin. Allohga omonat topshirdim bola. Amin. Allohu akbar. Onajon. Ay uzun mu bala canım ye, kuzlarım mı nuru, yüreğim mi kuru? Uzun mu ana canım? Mayla ay can. Bismillahirrahmanirrahim. Mayla ay can. Mayla yaş kızım. Oturayla. İsan aman yetvaliyle. Hop. Kip duruyla tiz tiz canım bala. Ay bola canım, gitip kola sana. Ay kilişiyle yakşıyo, kitişiyle yamandı. Ay bola canlarım, ey uzunlu taycaklarım. Nivaralarımla kaldırıp rastla beni kursan kılbinde bola. Yürü, yürü, yürü kızım. Ay, kip duruyla, kilip hoşça. Mayla ay can, uzunla nasrayla, yakşıyla. Bolalar to'polam qilmanglar, xo'pmi? Buvi joningizga quloq solinglar. O'zingizsang. Xo'pmi? Voy, mayli, kelib qo'shing. Yaxshi qolinglar, o'zingiz. Buyini gaplarga quloq solinglar. Kichkinayni ham qarqasha qilib yurmanglar yana, xo'pmi? Mayli. Bo'pti. Bo'pti qizim. Esanamo yetvalinglar. Bu joningizga yaxshilab qaranglar. Mayli onajon. Allohga topshirdim. Allohimga omonat bo'lam, yaxshi yetvalinglar. Hayır. Hayır bola canım. Allah'ımge omanet. İlahi bir sana vakit varsın. Amin. Allah'a hayır. Kanı, yürü kalıyla bola canlarım. İrtege irtelepten çimin sizlerge çıraylı kılıp şırın mazeli somsele yapıp yürüme uzun. Kan, yürü kal kızım. Yürü. Pochcha, to'xtang iltimos. To'xtang. Qo'lingni tort. Gaplashib olaylik, pochcha. Sizga gapiryapman. Iltimos, to'xtang. Qo'lingni tort dedi. Pochcha, to'xtang iltimos. Gaplashib olaylik. Nima? Nimani gaplashaman? Senga xotinimga qarab turgin deb ishonib topshirib ketgandim. Otangga qo'shib qo'y demagandim senga. Pochcha, noto'g'ri gapirib gunohga botmang, iltimos sizdan. Men noto'g'ri gapirayotganim yo'q, hammasini o'zim ko'zim bilan ko'rdim. Pochcha, to'xtang. Erkak yurib masalasini hal qilmaydi. O, menga qara. Sen men uchun hech kimsan, tushundingmi? Meni erkakligimni tana qilish senga emas. Gapingni o'ylab gapir. Bo'lmasa, diringni xufton qilib qo'yishim mumkin. Tushundingmi? Uzr so'rayman. Pochcha, siz opamni bilmaysiz. Ular oqila inson. Dadam haqida esa bunday deya olmayman. Ularda ayb yo'q. Kasal yotganingizda ham
Opam siz haqingizda qayg'urganlar. Sizni shaharga olib kelishni esa opam istaganlar. Jasur do'stingiz siz haqingizdagi xabarlarni aytib berganda bechora opam ezilib tamom bo'ldilar. Mana tezda oyoqqa turdingiz. Bilgan bo'lsang, uni olib ketaman dedim. Agar aybi borligini bilganimda, yalantirib shu yerda tashab ketgan bo'lardim. Xo'p, pochcha iltimos. Jahldan tushing. Qaytgancha. Mana bu mashina sizga. Meni odobsizligim uchun ham kechiring, iltimos. Mana oling. Chin ko'ngildan, pochcha, iltimos. Mashinani menga ro'kach qilib yurmagin tana qilib. Bu taklif sendan chiqdi. O'zing tiqishtirding mashinani. Men xo'p dedim xolos. Faqat opajonim bilan boshqa urushmang, iltimos sizdan. Jahlingizdan biroz tushgan bo'lsangiz, endi uyga boraylik. Osh damlaymiz. Mazza qilib osh yeymiz. Buni ustiga mashinani yuvamiz. Nima dedingiz, pochcha? Kechirim so'ragan bo'lsa, chiqilib mashinadan qurib qolmay yana. Lola arazlasa xurjuniga ziyon deyishadi aqlli odamlar. Hozir bu vaziyatdan foydalanib qolishim kerak. Nima dedingiz? Yaxshi. Faqat dadini ko'rishni istamayman. Xo'p. Dadamni ko'rmaysiz. Endi esa birgalikda uyga boramiz. Qani ketdik, pochcha? Yura qol. Azot olinglar. Nima bo'ldi? Shipga termilib yotibsiz? Ko'ngillar ovqat tusamayapti, mabodo? Menga qara, qayerdagi gaplarni topasan ey. O'zingdan boshqa hech kim tushunmaydi. Seni vazifang o'qishdan ko'ra shipga termilib yotish bo'lib qoldi. O'rto, qornim ochdi. Ovqat suzib ke. Tur. Senga mazade, ovqat suz. Choy olib kel, idishlarni yig'ishtir. Ay endi galiz bo'lgandan keyin qilasiz-da, biz ham qilamiz. Bo'ldi, tushundim. Eslatish shart emas. Bor tez dedim. Tur qo'lingni yuv. Qo'lim toza. Yuvib kutib o'tiraman. Ovqat suzib kelaman. Shovlarni ko'rsang, yomoni bo'lgan. Osh deb tasavvur qilib yurasan-da. Bo'pti, mana turdim. Tez olib kel. Hozir. 2 daqiqa. Xo'p. Voy. Tushunmadim. Qozon qani? Murod. Ovqat qani? Qozon yo'q. Nimaga yo'q? Bilmayman, o'g'irlab ketishibdi. Kim o'g'irladi? Bilmayman, hozir chiqib qarasam yo'q. O'zing qara. Yur-chi. Tegini pasaytirib qo'ydim shu ularni. Kirib qarasam qozon yo'q. Menga qara, sen ustimdan kulyapsanmi, tushunmadim. Turibdi-yu qozon. Boy yo'q edi, pasaytirgani kirdimu, yo'q bo'lib qoldi qozon. Bilmadim, qanaqa qilib paydo. Voy. Nimaga? Men senga qog'ozli shovla. Mazza qilib yegin. Xo'pmi? Tushundingmi? Nima menga jahl qilaverasan? Menga qara, boy kirib qaraganda yo'q edi qozon. Nima qilib turibsan? Yur, o'g'irlarni topamiz. Qayerdan topasan? Hozir hammasini qornini yorib chiqmaysan u bitta-bittalab. Hali ulgurmagandir? U, menga qara. Bu talabalar yotoqxonasi, mehmonxona emas. Tushundingmi? Sen nima yesang yeyver. Men
Mana, qora kunga atab qo'ygan roltunim bor. Shuni yeyman. Oyna. Ota-bobolarimiz bitta mayizni 40 bo'lib yeyishgan. Biz bitta ovqatni bo'lish bilmaymiz. U paytlar mayiz katta bo'lganda, bu rolton kichkina o'rtoq. Men bilmayman. Ber, men tez tayyorlab kelaman, o'rtoq. Ha, yo'g'i. Bo'p, tez suv qo'yib kelgan uni o'rniga. Choq, aybingni yuvasan shunda. Hozir tez. Yeb qo'ymagin. Voy. Odil aka. Odil aka. Odil aka. Uxlab qoldingizmi? Hozirgina qornim ochdi yotgandingiz-ku? Voy, toba. Shunchalarim tez odam uxlab qolishi mumkinmi? Odil aka. Odil aka. Mayli, uxlasangiz uxlavering. Men mazza qilib pitsani o'zim yeyman. Ay, hidlarini. Mazza. Asta-asta. Bizga ham qolsin. Adolat ham xo'jayin-da. Sirlari yumshoq, sirlarni oqib ketishini qarang. Sekin, sekin. Erib ketmasdan oldin menga ham bering. Uxlaganlar uchun ovqat berilmaydi. Bermayman. Bermaysam? Bermayman. Yosh bolalik insoniy ham qolmas ekanda. Men boshlamadim. O'zingiz boshladingiz. Unda men hozir ana karobkani olib chiqaman-da. Sen u bilan bitta xonada uxlaysan. Yaxshi. Olib chiqing. Unda siz shu yerda uxlaysiz-da, biz karobka jon bilan yotog'imizda uxlaymiz. Bo'ladimi? Ha, kuch kiribdimi? Qo'rqishdan asar ham qolmabdi. Shuncha jasorat qayerdan? Jasorat aslida meni ayamdan o'tgan. Faqat ba'zida jasoratimni erinchoqlik tutib turadi. Chaqirsam ham kelmaydi. Endi erinchoqligimga chek qo'yaman. Axir ertadan sevimli ishimga kirishyapman dadasi. Shunday muhim ishlarni oldida, bu oddiy karobkaning ichida nima borligi bilan nima ishim bor? Yaxshi, xo'p. Boshqa o'sha karobkani gapirmayman. Eslatmayman ham. Eslatishingiz ham shart emas dadasi. Uu, anoni ko'ryapsizmi? Men uni uyimizga to'riga osib qo'ydim. Uni adashmasam, yuvib, tarab, badlarni ham tozalabsan shekilli-a? Shu xonada o'tirib e'tibor ham bermabman-a? Sizga yana bir marta takrorlayapman. Endi men yovvoyi hayvonlarni o'ligi uyoqda tursin, hatto tirigidan ham qo'rqmayman. Chunki ay. Bular bo'lmasga masxara qilishlariga yo'l qo'ymayman endi. Qo'yilman senga. Necha yilgi qo'rquvlarni yengibsan, a? Esimda. Yangi uy olib, shaharga kelganimizda bu burgut jasadini karobkadan chiqarini ko'rib, qonga belangan jasadda seni anchagina qiynagan. Qiziq, uyning egalari ham g'alati odam bo'lgan ekan. Ochi odam bo'lmasa, bu burgutni o'ldirib, yana keraksiz narsaday tashlab ketishi nima keragi bor ekan? Shu joyda ma'lumot uchun aytib o'tay. Birinchidan, burgutni jasadidan ko'ra men chayonni qo'lingizda o'rmalashidan qo'rqaman. Ikkinchidan, esim chiqib ketay degan o'shanda. Bugungi kunda qizil kitobga kirgan bu kabi hayvonlarni ovlash jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkin. O'ylab qarasam, ular atayin tashab ketishmagan.
bu burgut jasadi hozir ham yaxshigina pul turadi. Ular yo eslardan chiqarib qo'yishgan yoki yangi uy egalariga sovg'a qilishmoqchi bo'lgan. Kinolarda bor-ku, nimandir atayin tashab ketishadi-da, uy olganlarni o'ldirib, ulardan qutulishmoqchi bo'lishadi. Tergov ishlaringni boshlamagin, ha? Mhm. Undan ko'ra menga ham qoldirsang-chi. Mana, yevotsiz-ku? Endi shu pitsani hammasini o'zing yeb qo'ymoqchimsan? Mhm. Bo'l, bo'l, yana bitta ber. Oling, dadasi. Hazillashdim. Axir siz meni tomog'imdan pitsa o'tadim. Hazillashdim. Choyingiz bormi, piyolangizni bering. Mhm. Pitsani biram sog'inibman-ki. Yeganim sari yegim kelyapti. Menga qara. Yana semirib ketib, sud zal eshigiga sig'may qolmagin-a? Siz borsiz-ku? Yonimda bo'lsangiz bo'ldi. Semiramanmi? Yo oyoq qo'limdan ayrilamanmi? Yashashda baxtiyor davom etaman. Chunki siz mening hayotimni o'zisiz. Bu gaplardan keyin seni yaxshi ko'rmay bo'ladimi, adolatim? Boringa shukr. Allohim hamma ayollarni dilin senikidek chiroyli qilsin. Voy, niyatingizni qarang. Qayerdan topasiz shu gaplaringizni? Boshqa ayollar bilan nima ishingiz bor? Gap kelganda aytdim-da. Boshqasini topib ko'ring. O'shanda o'ladigan jonimni sanaysiz. Menga qara. Joning o'zini eshitdi. Ayollarning joni 40 ta deyishadi. Sen ham 40 tami? Yo'q. Meni jonim bitta. U ham bo'lsa, siz nimaga kuyib siqilib o'tiraman? 10 tasiga boqsam, 100 tasi ergashadi. Sen meni keraksiz buyumda uloqtirib ketdingmi? Agar qaytib kelsang, seni o'zim bo'g'ib o'ldiraman. Menga xabar qilmay ketish qanday bo'lishini o'shanda bilasan. Qayerlarda yuribsan? Nega chimsan? Menimcha bu chol bir joyda o'lib qolgan. Olsa ham xabari kelish kerak edi-ku. Hamma tanishlariga qo'ng'iroq qildim. Bormagan. Yo'q. O'sha kuni xuddi shu yerda birga ichdik, o'ynadik. Tongda esa u yo'q. Siz yo'qoldi. Jamila. Ha. Ha, Muhammad. Sizmisiz? Keling. Birga ichamiz.
yangi uyimda bir o'zim mazza qilib o'tiribman. O'ylab qarasam, sizga hech ham xizmat ko'rsatmagan ekanman. Keling, bugungi turimni sizga bag'ishlayman. Nima deb ajrayapsan? Yana ichib oldingmi? Mastman. Sog'inib ketdim. O'ylamang. Cholnimas. Vaqtim cho'g' o'tishini. Vaqt men bilan olishyapti. YouTube yuboray deb tinch qo'ymayapti. Keling, birga tong ottiramiz. Massa qilib ichamiz. Menga qara. Seni dasturxoningdan non yeguncha och qolaman. Sen gaplarimni diqqat bilan eshit. Choling topildi. Sardorni aytishicha, oxirgi 3 kun ichida asal bilan qayergadir borgan ekan. Hozir esa shifoxonada. Dozani ko'paytirib yuborgan, og'irlik qilibdi. Siqilavermasdan o'zingga kel. Agar cholni o'ziga kelib, dorini qayerdan olganini gullab qo'ysa, sirimiz fosh bo'ladi. Asal bilan gaplashdim. Manchagina plevaziga juda ham ko'p dorini o'tkizgan ekan. Bilmadim. Aqlli choling shuncha dorini qayerga ishlatgan. Har qalay, hammasini o'z yemagandir. Nimalar deyapsan? Meni dushmanim bilan uni qanday ishi bo'lishi mumkin? Sen uni kim bilan yurgani haqida o'ylash emas. Tezroq ishni ochilmasligi uchun chora o'yla. Shifoxona qo'riqlanayotgan ekan. Sen xotin sifatida bora olasan xolos. Biz yaqinlasha olmaymiz. Qaysi shifoxonada ekan? Shahar shifoxonasida. To'liq manzil joyini sal turib senga aytaman. Ertan o'zida yo'q. Sardor bilan ishni hal qilishingiz shart. Safiyaga yetib borsa, bizni ayab o'tirmaydi. Bo'pti, yaxshi qol. Asal. Asal hammasini atay qilgan. Meni ko'rolmaganidan qilgan. Hammasini rejalashtirgan. Erimni mendan tortib olib, tinch hayotimga nuqta qo'ymoqchi bo'lgan. Menga xiyonat qilganlarni kechirmayman. O'ldiraman. Asal. G'anim bo'lib qarshimga chiqma degandim. Sen esa aksini qilsan. Yo'q. O'ldiraman. Ularni qiyma-qiyma qilib o'ldiraman. O'ldiraman. Siz uchun kiygan kiyimim yoqdimi? Labinga bo'lgan qizil bo'yog'ing aqlimni shoshiryapti. Hali vaqt bor. Menga ayting-chi, nimaga tez o'zgarib turasiz? O'zgarib yashamayman. Yashash tarzim va atrofimdagilarni o'zgartirib yashayman. Xotiningiz-chi? Nega uni o'zgartirmaysiz? Axir sizga tegaman degan mendek jonolar talaygini bo'lsa. Ha, mendan ham zurriyot qolsin deyman. Tirab olgan o'g'limni onasini haydab yubora olmayman. Ertaga o'lib qolsam, tobutimni shu ko'taradi. O'limni eslashni hojati yo'q. Hozir faqat ikkimiz haqimizda o'ylaymiz. To'g'ri aytasan.
Kel endi canım. Kel qol. Mayli. Bola qol. Bola qolinglar. Kettik mi? Yodgora! Bol tez! Hazır çıkıyapman. Nega u yerga tikilib qolding? Ha? Yo'q, o'zim shunchaki. Mushuk o'tgandek bo'ldi. Tayyor bo'lsanglar ketdik. Yodgora qani? Kettik mi? Yodgora! Assalomu alaykum ataj. Opa qizimga nima beray? Buvimga yangi ko'ylak olamiz. Menga ya? Yo'q, buvimga. Buvinga amma joningga olsak-chi? Menga ham olib berasanmi? Yo'q, siz buvim emassiz-ku. Buvim qayerda dada? Nega yana ketib qoldilar? Bizdan xafa bo'lsalar, ko'ylak olib berib xursand qilamiz. Amma qizim ham katta bo'lib tili burroq bo'lib qoptimi? Qizing shunaqa zag'izg'ondek bidir-bidir-bidir bo'lib qolgan-a? Shunaqami? Buncha bo'lsin yaxshi ko'rmasa bu qiz. Katta bo'lganda onasini qotili kimligini bilgandan keyin ko'rasan o'shanda. Qanday yaxshi ko'rishini. Dada, menga qo'g'irchoq berasmi? Albatta, beraman qizim. Qanaqasidan? Yur. Sulog'ing hammasini senga tushuntirdimmi? Ha, tushunib oldim. Biroq, bir gaplarini tushunmadim. Qaysi gapni? Og'zingga mushtiksa, jassiz qolasan. Nimaga shama qilib bidillaysan? Bir gap aytmoqchi edim. Yaqinda o'zimni ishimni davom ettirmoqchiman. Advokaturagami? Sevgan kasbim ikkinchi darajaga aylanib, oilamni birinchi o'ringa qo'ydim. Adolatimi? Meni aybim yo'q. Iltimos, menga yordam bering. Bu ayol qalon bo'ladi. Yodgora. Yodgora.